Hozir mol bozoridan Qurbon hayitligi xuddi shunaqa qo'y qidirib ko'ramiz. Voy, voy, muncha ko'p puli. Menga aynan mana shunaqasi kerak. Menga oppoq qo'y kerak edi. Qizili bo'lmaydimi, qizili? Qashqasi ham bor. Bular qanchadan o'zi? 3,5 deyapmiz. Qancha berasiz? Ha? Kami bor, kami bor, kami bor. So'ravering. Baraka. Qanday qushqinlari bor, dinovalardan kelgan. Rasm ko'rasizmi? Xuddi shunaqa qo'y kerak edi. Hozir sizga qo'yib beraman. Chiqdimi rasm? Rasm chiqmay, bitta ko'z ko'rinyapti. Endichi? Ha, endi ko'rindi. Qo'y chiqdimi? Ha, oq qo'chqor chiqdi. Shunaqa kerak edi menga. Anaqa bitta. Ha, bu Rossiyaniki qo'yi bu. Xil chiqadi. Hali ham qo'y turibdi. Yo'q, unaqasi. Hali ham oq bo'lyapti lekin. 3,5 berasizmi? Yo'q, bunaqa emas-ku. Qancha Boshqacha. berasiz? Ayting, ayting. Ayting. Boshqacha qo'y-ku. Ha? Qancha berasiz? Ayting. Qancha berasiz? Husan bilasizmi? Yo, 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 yo. Ayting, ayting. Siz ayting, ayting. Keyin baraka. Bar. Yo, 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 yo. Necha pul berasiz, ayting. Yo, yo, menga bunaqa qo'y kerak edi. Qo'li bor ketdi. Mana bilan berasizmi? Tili chiqdi. Mana bilan berasizmi? Bor baraka oling. Yo, yo, yo. Ay, qo'lim. Bar. Ay. Bor baraka. Yo, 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 yo.